Kartoteka bo'limi, ya'ni mahsulot nomlarini kiritish. Ushbu bo'limga kirishlik uchun asosiy oynadagi ombor harakati bo'limidan ushbu tugma orqali kartoteka bo'limiga kiramiz. Yangi mahsulot qo'shishlik uchun plus tugmasidan foydalanamiz hamda yangi kiritish oynasi ochiladi. Ushbu yangi kiritish oynasida yangi mahsulotimizni nomini va boshqa ma'lumotlarini to'ldirib olamiz. Masalan, olma, qizil. O'lchov birligini kiritamiz. Agar o'lchov birligida bizga kerakli turi, ya'ni o'lchov birligini turi topilmagan holda ushbu qalamcha tugmasi orqali o'lchov birliklarini kiritish oynasiga o'tamiz va plus tugmasi orqali yangi o'lchov birligi kiritamiz. Ushbu saqlash yangi tugmasi biz kiritgan ma'lumotni saqlaydi hamda bu yangi kiritish oynasini boshqatdan ochib beradi. Ya'ni mana saqladi hamda yangi kiritish oynasini ochib berdi. Oxirgi ma'lumotni kiritishda ushbu saqlash tugmasidan foydalanamiz. Bekor qilish tugmasi, albatta bu hozirda ushbu kiritayotgan turimizni bekor qilib yuboradi. Ushbu saqlash tugmasi orqali saqlashimiz mumkin bo'ladi. Va oynani yopish tugmasi orqali chiqamiz. Ushbu o'lchov birliklari qatorida mana biz qo'shgan yangi o'lchov birliklari ko'rindi. Bizga kerakli bo'lgan o'lchov birligini tanlab, mahsulotlarni ma'lumotlarini to'ldirishda davom etamiz. Mahsulot turida ham ushbu qalamcha orqali yangi turini qo'shib olamiz. Ushbu oynada yana qo'shimcha mahsulotni vaznini kiritishlik mumkin bo'ladi. Kilogramm o'lchov birligi tanlaganimiz uchun ushbu joyda kilogramm, ya'ni 1 kilogramm qo'yamiz. Ushbu indeks mahsulotlarni biz xohlagan tartibda ko'rishlik uchun nomerlab ketsak bo'ladi. Ya'ni raqamlab, ya'ni bu birinchi mahsulot bo'ladi. Ushbu tugma oxirgi qatordagi, masalan, biz kelgan raqam esimizdan chiqqan holda ushbu tugmani bosganimizda oxirgi mahsulotni raqamlab beradi tartibi bo'yicha. Ushbu minimal soni omborda mahsulot qancha miqdorda qolganda dastur ogohlantirsin. Ya'ni mana 10 kilo, ya'ni 10 kilo qolganda dasturda shu ombordagi qatorida orqasida sariq fon bilan ogohlantiradi. Va ushbu upakovka, ya'ni mahsulotimiz ichida korobkali mahsulot bo'lsa, necha dona, nechta blokda yoki necha kilodaligini kiritib qo'ysak bo'ladi. Va bu yerda mahsulotimizga rasm qo'yishlik imkoniyati bor. Ushbu tugma orqali rasmni topib qo'yishligimiz mumkin bo'ladi. Kompyuterimizda avvaldan saqlangan rasmlarni ochamiz hamda mahsulot uchun rasm qo'yamiz. Bizda olma qizil ekan. Qizil olma. Открыть tugmasini bosganimizdan so'ng shu saqlash tugmasini bosamiz. Bu oynada ham bekor qilish hamda saqlash yangi, ya'ni saqlash yangi tugmasi ushbu mahsulotni saqlaydi hamda yangi kiritishlik uchun ushbu oyna ochiq holda qoladi. Biz saqlash tugmasini bosamiz hamda ushbu mahsulotga o'ng oynadagi plus tugmasi orqali shtrix kod qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Bu ixtiyoriy, ya'ni o'zimiz qo'lda raqamlab ham chiqsak bo'ladi. Skanner shtrix kod
apparat orqali ushbu shtrix-kodlarni kiritib olsak ham bo'ladi. Kiritilgan shtrix-koddan keyin shu saqlash tugmasi bosiladi. Ya'ni 001 raqami bilan olma qizil topishlik oson bo'ladi. Yangi mahsulot qo'shilish uchun yana ushbu plyus tugmasi orqali yangi mahsulot qo'shishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda dastur avtomat ikkinchi raqamni berdi. Bunda ham saqlash tugmasini bosamiz. Bu yerda mahsulotimizni kiloli turida kiritdik. Vaznida shunda to'liq korobkasi bilan qo'shilgan vaznini kiritamiz. Masalan, 25 kilo. Korobkasini holati bilan 23 kilo, ya'ni upakovkaning ichida, korobkaning ichida 23 kilo bo'ladi degan ma'lumot kiritdik. Va bunda minimal soni endi korobkada kiritiladi. Shuning uchun unga 5 korobkada ogohlantirsin degan belgi qo'ydik. Va ushbu mahsulotimizga ham rasm qo'yib olamiz. Ushbu saqlash yangi tugmasi orqali mahsulotni saqladi hamda yangi kiritish oynasi o'z holida qoldi. Ya'ni davom etib ketishlik uchun bu ham bir qulaylik. Mahsulotlarimizni kiritib oldik. Xuddi shu tartibda to'ldirishlik mumkin bo'ladi. Agar mahsulotimizni bizga kerak bo'lmagan turini ushbu dasturda kirim bo'limida ko'rinmasligi uchun bu tahrirlash tugmasi orqali kirib, ishlamoqda belgi olib qo'yilgan holatda mahsulotimiz, ya'ni arxiv bo'limiga o'tadi. Umumiy ro'yxat hamda bizda ishlatilayotgan tovar mahsulot nomlari bo'limi. Agar o'chirmoqchi bo'lgan mahsulotimizni ushbu o'chirish tugmasi orqali o'chirsak bo'ladi. Bunisi tahrirlash tugmasi, bu yerda chop etish hamda mahsulotlarni yana boshqa kompyuterda kiritilgan bo'lsa yangilash. Ya'ni serverdan boshqatdan yangi ma'lumotlarni tortib beradi.
Bu mahsulot turlarini alohida oynasi, o'lchov birliklari, turi, o'lchov birligi hamda ishlab chiqarilgan firmasini oldindan kiritish oynalari. Ushbu tugma orqali mahsulotimizni turlarga bo'lib ko'rsak bo'ladi. Yana ushbu tugmani ikkinchi marta bosish orqali oddiy rejimga o'tsak bo'ladi va ushbu oynani yopish orqali bu bo'limdan chiqib ketish mumkin bo'ladi.